Adamdan qolgan bitta ukam bor. Tanbehlarga kularmishsan. Tabriklashdi. Endi o'zing har narsa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasan, Aziz? Ishdaman. So'zingga. Man uyga ketayotgandim. По пути olib ketaymi deyotgandim. Ha, hozir bir ishdaman. Qayerdasiz siz? Shundoq anaqa eshiging yonida turibman. Ukam, jonim ukam, o'zing, o'zing qadrdon. Sanga o'xshagim keldi. Nima? Bloger bo'lmoqchi. Yo'q, bloger bo'lmayman. Kuni Men anaqasini olib qo'ysa o'zi. Uchun. Adam berardim. Adam o'rnlariga adam taniysan. Voy, bu jonim. 10 ta akani o'rnini bosasiz. Joningiz.